Osiyo serialini hammadan oldin biz TV mobil ilovasida ko'ring. Gapirsang-chi, ezib ordingmi odamni? A gapirsin-da. Biz buni chiroyli yuziga qarab o'tiramizmi? Nimani gapiraman? Men shu tungi kapalakman. Bo'ldimi? Qayerga chaqirsa, o'sha yerga boramiz. To'g'ri jo'natishadi. Xullas, bir kecha yana bitta chaqiruv bo'ldi. Aytilgan joyga borsam, qabriston. Qo'rqib ketdim. Voy! Bosga telefon qildim. Kiraver, ichkarida kutib olishadi deyishdi. Kirdim. Meni Gorko chaqirgan ekan. Ola, rostami? Qabristonga? Ha, shuncha yildan beri ishlayman, lekin bunisi birinchi marta. Gorkoni kulbasi bo'larkan ichkarida. O'sha yerga taklif qildi. Yoshmidi? Qayda, shart ketib part qolgan chol. Ammo zo'r tayyorlangan. Stol to'la. Turli ovqatlar, ichimliklar bor edi. Kayf qilib o'tirdik. U yoqdan bu yoqdan gaplashib o'tirdik. Ne kulasan? Bilsang, agar biz ham har xil odamlarni ko'raverib, bir navi psixolog bo'lib ketganmiz. Erkaklar dardini ochib sochishni yaxshi ko'rishadi. O'z pinxona sirlarini bizga aytishga uyalishmaydi. Chunki bizni bu hayotda yana ko'radimi, yo'qmi, dargumon. Biror narsa qilamiz desak, bizga kim ham ishonardi? Yengiltak ayol deyishadi. Ishqilib, u ham dardini ochdi, sochdi, hayotidan nolidi. Ichdi. Keyin yur, men senga bir narsa ko'rsataman dedi. Qo'rqmadingmi? Qo'rqdim. Atrof qabriston bo'lsa. Uning ustiga kulbasining chetida turgan kurakni oldi. Tamom bo'ldim. O'sha joyning o'zida. Ammo ko'chaga chiqib qochish undan battar qo'rqinchli edi. Har ehtimolga qarshi qo'limga bitta butilka olgandim. Keyin nima bo'ldi? Kulbaning kirish qismi keng joy edi. O'sha yerni ko'lay boshladi. Men o'sha butilka bilan qanday ursam xushdan ketadi deb o'yladim. Biroz ko'lagach bir narsa ko'rindi.
temir narsani olib tortdi. Pastdan eshik ochildi. Vahimam ko'paygandan ko'paydi. Qara dedi. Pastga qarasam, sandiq ekan. Sandiqni eshik ochilgan ekan. Bir chuqur nafas oldim. Keyin u yerga lattaga o'ralgan bir tutam narsani ochdi. Qara, qanaqa boyman. Sen meni bu yerda yashayotganimga, go'rko'ligimga qarama dedi. Mana bu pullarni hammasi meniki deb bir dasta dollar chiqardi. Avvaliga soxta bo'lsa kerak deb o'yladim. Yaqinroq qarasam, haqiqiy pul ekan. Senga berdimi? Go'rda beradimi? Ha? Nimaga ko'rsatdi unda? İçib olib, maqtanadigan odamlarni ko'rganmisan? O'g'irlik deganding. Nima qilding keyin? Butilka bilan boshiga soldingmi? Yo'q. Nima, olib qochdingmi unda? Yo'q. Nima? Yo'q. Gapirgani qo'yasanmi? Yana qaytib, joyga ko'mib qo'ydi xazinasini. Kulbaga o'tdik. Ishini qildi. Keyin uxlab qoldi. Men dugonamga telefon qildim. Uni chaqirdim. Kelgach, yana sandiqni qayta ko'ladik. İçidagi pullarni oldik va surdik. Ha, aqlinga qo'ylisan qizni. De, bu yerda nima qilyapsan? Ko'ylagan yerimizni yopmasdan qochgandik. Hamma yog'ini boshiga ko'targan. Militsiyaga ham yoz beribdi. 3 kun o'tib mana kelgan manzilim. Pulni nima qildinglar? Hali ishlatib ham ulgurmagandim. Biroz tinchisi ketvoraman deb o'ylagandim. Ammo nasib qilmagan ekan. Sassiq chol. Sassiq bo'lsa ham boy chol degin. Yana nimalar bo'lgan? Nahot keyindi umrim shunday o'tadi. Bir voqeadan ikkinchi voqeaga. Ana shunaqa turli tuman jinoiy voqealarni kolleksiya qilaman endi. U yerda sevgan ishim, o'z hayotim. Erkinligim bor edi. Hammasini qo'yib, endi shu yerda umrimni chirtamanmi? Yo'q. Kim bor? Komandir! Mishan chaqirib yuboring. Nima deysiz, Bakirova? Muzaffarga aytinglar. Men uni shartlarga roziman. Oyi. Ha, qizim. Qishloqqa singillarimni oldiga borib kelmoqchiman. Kim bilan? Timur akam bilan. Nimaga? Biror narsa bo'ptimi? Ay, yo'q. Singillarimga sovg'a olgandim. Ham u yerdagi maktab bilan o'quv markazimiz haqida gaplashmoqchimiz. Ha, unaqa bo'lsa yaxshi. Mashina kerakmi? Davlatiga borib olib kelaman degandi. Unda yaxshi. Faqat yo'lda ehtiyot bo'linglar, qizim. Tez yurmanglar. Shoshmagin. Faqat ammangga men yaxshilab tushuntiray. Ha? Nega kulasan?
sizge karab durup, bu vicdanım esimge çüşüp gitti. Oxirgi paytlarda ularga o'xshab ketyapsiz. Qizlar ammaga o'xshar ekan, qizim. Balki shungadir. Meni ham ammam bormikan? Yo'l oldi, qizim. Bunaqa narsalarni o'ylamakin. To'g'ri aytasiz. Unda men tayyorgarlik ko'raman, xo'pmi? Yur, men yordamlashib boraman. Xo'p. Nima bo'pti? Aytmadim eri? Yo'q. Faqat opangni chaqir. Gaplashib olishimiz kerak dedilar. Yaxshi xabar bo'lsin deb ish qilib. Yoki Tanya tixli qilayotganmikan? Voy. Opa. Bilmasam. Pul so'rayotgan bo'lsa-ya? Hozir Muzaffar akam kelib qoladilar. Sabr qiling, o'zlaridan so'raymiz. Mayli. Choydan iching. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Hanifaxon. Assalomu alaykum. Keling, dadasi. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. O'zingiz qalaysizlar? Yaxshimisiz? Yaxshi. Charchamasdan. Oling, choydan iching. Xat haqida Tanya bilan gaplashdim. Nima dedi? Boshida rasat xirli qildi. Keyin advokati bilan gaplashdim. Maqsin qil. Lekin ko'ndir dedim. Siz uni advokatini qayerda tanisiz? Yana boshladingmi? So'rab surishtirib topsa bo'ladimi? Xuddi shunaqa qiziqib topdim. Avvaliga ko'nmadi. O'zim ham bilgandimmi? Pul bersak-chi? Yoki qo'rqitsak-chi? Dilbar, sen tanisan-ku uni. Qo'rqadigan biron narsasi yo'qmi? Qayerdan bilay? Unga faqat dardimni to'kkani borardim. Uni hayotiga hech ham qiziqmagan ekanman. Dardini to'kkani borarmish. Boshqa odam qurib qolgandek. Ey, nimalar qilib tashlayapsizlar? Yana nimadirlarni boshlamoqchimisizlar? Gaplarni qo'yib turlaring, choydan qo'y. Xullas. Osiyo rozi. U sudda xat haqida umuman gapirmaydi. Voy. Ertaroq aytmaysizmi? Xo'sh, o'rnigachi. O'rniga nima istadi? Endi imkoni boricha Osiyoni turmadan chiqib ketishiga yordam berishimiz kerak. Shunda u sudda xat haqida hech nima demaydi. Bo'lmasa sudda hammasini gapirib tashlayman degan. Bu ish uni qo'ldan keladi. Ha, pixini yorgan o'qitmir. Men uning shartlariga ko'ndim. Nimadir erish uchun yana nimadandir voz kechish kerak. Ha, mayli. Bo'lar ish bo'pti.
Yelkemden tog' ag'darilganday bo'ldi. Choydan quy. Pulni yig'dim ekan. Boraversam ekan, ha? Menga nima, qarzdorsanlar deb turib olaman. Yig'ib qo'ygandir. O'zini kambag'al ko'rsatadi hamma. Mana menman, haqiqiy kambag'al. Baribir boraman. Ertaga yo'q boraman. Ertaga yo'q boraman. Hech o'rganmading-da shu eshik yopilishiga. O'rganishni istamayman ham. O'rganishing kerak. Ertaga, ertaga bo'lmaydi. Men yaqinda bu yerdan chiqib ketaman. He? Menga qara, biror narsa deyishdimi? Yo'q. Nega unda ishonch bilan chiqaman deyapsan? Sud kuni belgilandi. Hozir tergovchi aytdi. Oo, shunaqami? Tabriklar. Suddan keyin aniq bu yerda qolmaysan. Yo, nari yoq ketasan. Nafasin sovg'i. Yo, ozodlikka. Umid qilamanki ozodlikka. Ovqat yeysanmi? Yo'q, tomog'imdan suv ham o'tmayapti. Ha, o'zing bilasan. Komandir, qorin tatalab ketdi-ku. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsizmi? Yaxshi, rahmat. Keling, keling, marhamat, keling. Maylimi? Kiring. Xo'p. Oxirati obod bo'lsin, Allohu akbar. Xush kelibsiz aka. Uydagilar yaxshimi? Ha, rahmat. Rahmat, rahmat. Hamma yaxshi, shukr. Xijolatdaman u. Lekin aytmasam bo'lmaydi-da. Qarzimni so'rab kelgandim. Ha, tushundim. Faqat hali hammasini topib ulgurmagandim. Kim bor? Voy, Anora. Opajon. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi keldinglarmi? Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Yaxshi o'tiribsizlar. Xush kelibsizlar. Qizlarimiz qayerda? Nima qilishyapti? Qizlar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalom. Opajon, nima qilasiz?
Yasar kızlar. Ay mana yaşlısın. Fakat otilan sağın değilim ben mana. Yaş oturup selam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum Temur aka. Ha yasal çalar. Kalesler. Ha? Opayla kelib bag'ringga to'g'ri qoldi mi? Yuringlar, men sizlarga zo'r narsa olib keldim. Ketib ko'ramiz. Sizlarga ketdik. Qani ketdik. Yuringlar. Qani bo'linglar. Ketdik. Boringlar-chi? Qani-chi? Chapdi. Ketdi. Mana bu senga. Bulasa senga. Yoqma. Yoqdimi? Mana bularni yeb. Mana bular ham bor hali. Ichkarida bo'lachamiz qo. Men shu yerda bo'lib turaman, xo'p? Mayli. Bo'pti. Biz hozir tez chiqamiz. Voy, buncha zo'rligi. Xursandchiligini qara, chiroyli. Ketdik. O'g'li yopami. Qiziz shunday chiroyli va aqlli qiz bo'lganini ko'rsangiz edi. Eh, anoraginam. Voy, uzr mehmon. Jiyanim kelib sizni unutib qo'yibman. Mayli, mayli. Jiyaningizmi? Jiyanim, ha. O'g'loyni ikkita qizi bor deb o'ylardim. Bular ham qizlarimi? Haligi nima desamkin? Keling, men sizga yaxshisi pullaringizni olib chiqib bera qolay. Hozir. Qaysi qiz ekan bu? Nahotki o'sha qiz bo'lsa. Mana mehmon. Omonatingiz. Mayli, rahmat. Mayli, men bora qolay. Sanamaysizmi pulni? Yo'q. Men sizga ishonaman. Voy. Mayli, sog' bo'ling. Choy ichsiz bo'lardi. Yo'q. Rahmat, mayli. Voy. Mayli. Tovba. Nima bo'ldi? Na pulini sanab oldi, na qancha qolganini aytib ketdi menga. Hayronman. Tovba. Yaxshimisiz, yigit? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sizmisiz? Yaxshi, rahmat. Yaxshi keldilaringmi? Ha, yaxshi, rahmat. Sog'a salom olib kelibsizlar-da. Ha, shunaqa. Yaxshi. Yetimni boshini silash savob bilsiz. Bu Toshkentdan kelgandirsizlar. Ha, Toshkentdan. Oy, o'sha yerdan ikkita yetim borligini eshitib keldinglarmi? Eshitib kelganimiz yo'q aka. Bular Anorani singillari bo'ladi. Ko'rgani keldik. Ha, shunaqami? O'z singlisimi? Ha, o'zining singlisi. Tushunarli. Chekishdan bormi? Ha, bor aka. Mana oling. Keling, yoq beraman. Toshkent chiroyli bo'lib ketgandir, ha? Ha, chiroyli bo'lib ketgan. Aha, yaxshi. Sizlarga yog'gan sovg'alarim yoqdimi? Ha, juda ham chiroyli ekan. Yaxshi. Anora, a shuncha sovg'alar olib kelsan, ha? O'tiring. Avara bo'lib nima qilarding? O'zimiz ham amallayotgandik. Avara bo'lmadim, opajon.
Sizlarga nima ovqat pishirib beray, ayt. Nima ovqat yaxshi ko'rasan? Jon deb qolardim. Biz ketishimiz kerak. Ha, ham Timur akamning ishlari bor edi. Lekin undan keyin tez-tez kelib turaman. A bugun qosalaring bo'lardi. Bir bugun gaplashib yotardik. Mayli, keyingi safar, xudo xolasa. Biz maktabda o'quv kurslarini ochmoqchi edik. Voy, yashasin! Xursandmisan? Ha. Endi tez-tez kelib turaman o'shanga. Darrov ketayotganingiz yomon bo'ldi-da. Choy ichib ketsangiz bo'lardi. Mayli, opajon. Biz bora qolaylik. Ketdik. Bo'pti, asalarim. Mayli. Yana kelaman. Xo'p, xayr opa. Mayli, xo'p. Lekin maktab ochayotganingiz juda yaxshi bo'pti-da. To'g'ri. Temur, uyga kirmadingiz, ham choy poy ichgani. Rahmat. Keyingi safar, xudo xolasi. A, mayli, xo'p. Mayli, opajon. Mayli, yaxshi ketdi, xo'p. Yaxshi boringlar. Xo'p, mayli. Ketdikmi? Yaxshi o'tirdinglarmi? Ha, yaxshi. Do'stim, haligi men ham Toshkentga ketmoqchi edim. Agar mashinada joy bo'lsa, meni ham olib ketsanglar. Xo'p, mayli aka, yuring o'tiring, yuring. O'tiring aka. Xo'p, rahmat. Alo. Telefonga javob berishingiz qiyin, xonim. Pichirlaringizni eshitishga toqatim yo'q. Muddaoga o'ting. Meni ham ko'zim uchib turgani yo'q. Xo'sh, tergov tugadi. Hamma guvohlar bilan gaplashib bo'lishdi. Endi sud qoldi, xolos. Rostdanmi? Xayriyati. Shu gapni eshitadigan kun ham bor ekan. Sud qachon ekan? Ha, rosa cho'zildi o'zi ham. Hammasi onangizni sharofatlari bilan. Ha, yolg'onmi? To'g'ri gap yoqmaydi o'zi sizlarga. Sudni qachonligini ayting. Tergovchi ertaga dedi. Kechroq aniq vaqtini aytadi. Endi ogohlantirib qo'yay. Boshqa ishlarni rejalashtirib o'tirmanglar, deb telefon qilib qo'yamanda. Yaxshi. Unda yana kechroq gaplasharmiz. Ha, aytgancha, gazetadan bir tanishim aytishicha, yaxshi tahririy maqolalar yozadigan jurnalist qidirib yurganmisiz? Ovora bo'lmang. Sizni ishga olmayman baribir. Ha, mayli. Zorimiz boru, zo'rimiz yo'q. Lekin aytib qo'yay, menga yetadigan jurnalistni topa olmaysiz. Ha, mayli. Sizsiz saytimiz yopilib qolmas. Bir amallarimiz. Ha, endi... Bo'pti, xayr, ishim ko'p edi. Kechroq sud vaqti aniq bo'lganda gaplasharmiz. Saytim yopilib ketsa ham sen bilan ishlamayman. Umrimni xazon qilganing yetmagandek, endi ishimga ham aralashmoqchi.
Rastan ham qalam o'tkir bu nokasni. Alo. Nodir aka. Assalomu alaykum. Shukr yomonmas. Ancha o'ziga keldi. Yoshlar uni o'tuvchi. Ularga osonroq. So'radi deb hisoblab qo'ya qoling. Birinchi savolimchi? Kechroq qo'ng'iroq qilsangiz, uyda bo'ladi. Anora ham siz juda sog'ingan. Xo'p. Tuman hokimligi rozi bo'lgani yaxshi bo'ldi de. Ha, kutubxonadan xona ajratishar ekan. Keyingi gal kelganimizda kitoblar, notebooklar olib kelsak yaxshi bo'lardi. Ha. Xo'sh. Yakkabog'da nima qilib yuribsizlar? Ko'rinishlaringdan toshkentliklarga o'xshaysizlar. Qarindoshlarimizni ko'rgani kelgandik. Ha. Asli shu yerlikmisizlar? Men shu yerlikman. Boya o'g'loyni sinisi sizni jiyanim degandek bo'luvdi. Siz o'g'loyni qaysi sinisining qizi bo'lasiz? Amaki, mabodo tergovchi emasmisiz? Yo'q, xudo saqlasin, tergovchilardan. Shunchaki o'g'loyni tanirdim. Shunga qiziqib so'radim. Xafa bo'lmanglar yana. Yo'q, nega xafa bo'lamiz, amaki? Men o'g'loy opaning katta qizlari bo'laman. Shunaqami? Ha. Qarang-a. Men o'g'loyni shunday katta qizi borligini bilmagan ekanman. Shuncha yil birga ishlab eshitmagan ekanman. Faqat siz emas, ko'pchilik bilmasdi. Anora, Facebookni tekshirib ko'rchi. Necha kishi azob bo'pti, ko'raylik. Hozir. Bir sutkada 50 odam qo'shilibdi. Qarang. Qani, ko'ring-chi. Zo'r-ku.
Mana bularni taniyman. Agar har kuni 50 kishidan qo'shiladigan bo'lsa, 30 kunda 1,5 mingta kishi qo'shilar ekan. Yaxshi. Yana ham ko'proq qo'shilsa yaxshi bo'lardi. Alo. Mahliyo, yaxshimisiz? Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz, Mansur aka? Yuribmiz. Nihoyat o'sha gapni aytadigan kun keldi. Qanaqa gap? Ertaga sud. Mahliyo, eshityapsizmi? Ha, eshityapman. Nima bo'ldi? Nega ovozingiz chiqmay qoldi? Shu kunni ancha kutgandingiz-ku. To'g'ri. Bilmadim nima bo'lganini. G'alati bo'lib ketdim. Suv ichib oling. Ko'p o'ylamang, hammasi yaxshi bo'ladi. Bilmadim, ular bilan yuzma-yuz bo'lishdan qo'rqyapman shekilli. Hech narsadan qo'rqmang. Men borman-ku. Ertaga ham o'sha yerda bo'laman. Xo'p. Mayli, rahmat sizga. Mahliyo, iltimos. O'ylamang, o'sha kundagi psixologik gaplarni unutdingizmi? Eshityapsizmi? O'ylamang, hammasi yaxshi bo'ladi. Xo'p, mayli. Mayli, Mansur aka, ertagacha. Bo'pti. Ertagacha. Mahliyo.